shaxsiy gigiyena borasida janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hammamizga o'rnak bo'lganlar ya'ni har bir tahorat va namoz oldidan bir joyga kirish oldidan uyqudan uyg'onganlarida misvok ishlatardilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam judayam misvokni ko'p ishlatganlar chunki o'zlari ham aytganlarda hazrati jabroil e, alayhissalom manga qo'shni to'g'risida ko'p tezlab shunga e, ko'p e, nima qilaverganliklaridan olloh tarafidan shu qo'shniga yaxshilik qilishlikka ko'p topshiriq olib kelaverganliklaridan man qo'rqib qoldim endi qo'shni qo'shnidan meros ham olarmikin shu darajada alloh taolo bularga yaxshilik qilishlikka buyuryapti deb qoldim yana misvokka ko'p buyurganliklaridan tishim shu tushib ketib qolarmikan misvok qattiq sur ko'rganligimdan deb mana undan ham qo'rqib qoldim degan hadis shariflar shu mazmundagi hadis shariflar borligi qaysi darajada misvokka e'tibor qilganliklariga mana dalolat qiladi